Cobalt avtomashinamizga 47 talik bilan qo'yib beryapmiz. Belarusiyani baloni bo'lyapti. Oldi komplektatsiyasiga shu Stag Gofasi 200 Real Italiyada ishlab chiqarilgan farsunka hamda Italiyada ishlab chiqarilgan Nordic original reduktor bilan qo'yib beryapmiz. Siz qanchaga qo'yasiz, aka? Demak, Damasimiz 1 million 800 ming, Cobaltimiz 3 millionga qo'ydiryapti original zapchastlar bilan. Bu Cobaltimiz barter. Buni yechib tashlab propan qilib berishimiz kerak bo'ladi. Real farsunka Nord Stag Gohas 200 qo'yilgan. 47 talik tabletka bor, o'shani barter qilib 90 talik balon qo'yib beryapmiz. Ushbu Cobalt avtomobilimizda 24-yil propan baloni bor ekan. Oldiga oldida 4-pokoleniya qo'yilgan, barter qilib 2 million 800 ming ustiga beryapti, o'shani almashtirib beryapmiz. 90 talik yangi metan qo'yib berilyapti. Cobalt avtomashinamizga